Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. O'tgan safargi darsimizda biz Reactni skriptlarini ulab olgan edik va kichik Reactda kichkina kodlar yozib ko'rgandik va bugungi darsimizda sizlar bilan bu mavzuga chuqurroq kiramiz. Kelinglar eng avval JavaScript X, ya'ni JavaScript React sintaksisi bilan tanishib chiqamiz. Buning nima ustunliklari bor? Render qilingan joyda bu yerda bitta funksiya bo'lishi kerak. Bu yerda men bitta funksiya yozib qo'yaman. Va bu funksiyani pastda yozib olsam ancha tartibli bo'ladi mana. Mana. Ko'ramiz, natija o'zgargani yo'q. Menda. Xo'p. Bu yerda JSX bilan JavaScript orasida farq bor. Misol uchun JSX'da va degan imkoniyat mavjud. Misol uchun let x teng 1. Bor bu yerda endi yozaman. X agar teng bo'lsa 1 ga return deymanda h 1 hello qo'yamiz. Return shartimiz shundoq ham. Ayo, bunu bir yerga yozsam bo'lar ekan. Mana bunday qilib yozishim mumkin bo'lyapti mana. Ya'ni bu yerda bu belgisi if o'rnida kelaveradi. Ya'ni mana shu mana shunga teng bo'lsa, mana shu natija chiqsin degan holatda ishlaveradi. Bu ham bitta imkoniyatlardan. Undan tashqari biz returnda tag qaytarishimiz mumkin bo'ladi. JavaScriptda buning imkoniyati yo'q. Bunda bo'lsa, taglar syntaxis error bo'lmaydi. Mana ishlaveradi. Xo'p. Asosiy farqi shunda JSX'ni. JSX bu JavaScript va HTML'ni bir-biriga qorishgan varianti. Siz unda HTML kodni yozib ketib turib, uni ichidan JavaScript'ni ham yozib ketaverasiz. Muammo bo'lmaydi bunda, mana. Endi ikkita komponent qilishim mumkin. Kelinglar sizlar bilan komponent mavzusiga kirsak. Komponent nima degani? Biz oldin p ni ishlatardik, image ni ishlatardik, a ni, h1 ni, hammasini ishlatib ko'rdik. Komponent nima degani? Komponent bu bitta tag bo'lishi ham mumkin yoki bir necha taglar to'plami ham bo'lishi mumkin. Reactdagi komponent tushunchasi bu saytimizdagi qaysidir bir qism. Bu qism kichkina bitta qism bo'lishi mumkin yoki katta bir qism bo'lishi mumkin. Misol uchun mana shu testimizni o'zi ham bitta komponent. Komponentlar doim katta harf bilan funksiya shaklida yoziladi. Class based shakli bor, lekin men uni sizlarga tushuntirib o'tirmayman, chunki React'ning o'zini developerlari functional komponentlardan foydalanishni tavsiya qiladi. Eng avval bilishimiz kerak bo'lgan narsa, oddiy funksiyamiz katta harf bilan boshlansa, demak u komponent bo'ladi va komponentlar bir-birini ichida joylashishi mumkin bo'ladi. Xo'p. Komponentimiz mana ko'rib turamiz h1 komponenti, main komponenti ichida h1 test qaytaryapti. Komponent bitta element qaytarishi yoki bir nechta element qaytarishi mumkin. Bu yerda error, nega error? Komponentlarning qoidasi bor, komponentlarning qoidasi bo'yicha bir dona komponent faqatgina bir dona tag qaytarishi kerak. Ya'ni biz ikkita tagini baravariga bitta komponentni qaytara olmaymiz. Qachonki biz uni divga o'ramagunimizcha. Mana divga o'radim, ikkalasi ham chiqyapti. Lekin bu yerda siz div ishlatishingiz kerak bo'lmasa, unda shunchaki hech narsa yozmang. Qiziq, bunda ham error berdi. Unda shunaqa error chiqadigan bo'lsa, react deb yozing va bu yerdan fragment deb yozib qo'ying. Mana muammosiz ishlayveradi. React fragment qilib qo'ysangiz, buni divga o'ralmagan hisoblanadi va ikkalasini shunchaki bitta komponentni ichiga olib beradi. Va komponentni ichida boshqa komponentni ham ishlatishingiz mumkin. Misol uchun second degan komponent bor, bu return qiladi image'ni. Image'ni return qiladi va buni source bor, source https pixam photo stories. Va alt ham bor. Alt test. Endi buni secondni bu yerda shunchaki text sifatida chaqirib qo'yishim ham mumkin.
Bu yerdan hozir rasm chiqib keladi. Mana. Xo'p, endi har bitta fragment xuddi har bitta komponent xuddi tagga o'xshagan narsa. Tagga o'xshagan narsa, xohlasangiz siz buni to'qdek, xohlasangiz buni juftdek qilib ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Va komponentlarning ichiga xohlasangiz atribut berishingiz mumkin bo'ladi. Va bu proplar deb nomlanadi. Misol uchun test 2 deb yubordim. Yana bir narsa, shunchaki 2 deb yoza olmaymiz. JSX da biz mana shu havasni ichiga o'rashimiz kerak bo'ladi. Atributning qiymatini. Endi buni qanday qilib bu yerdan olib olsam bo'ladi? Bu yerdan props deymanda, konsolga chiqarib ko'raman. Propsning testi deyman. Va mana 2 chiqyapti. Xuddi shunday bunga birorta ma'lumot berishim mumkin. Atributni berish tushunarli bo'lgan bo'lsa, endi qanday qilib ichiga yozilgan ma'lumotni olish mumkinligini ham ko'rsatib ketaman. Tasavvur qiling, siz ikkitalik tagiga yozdingiz. Endi birinchiga birorta yozilgan ma'lumot bo'lishi mumkin. Misol uchun p test. U chiqmaydi rasmning ichida. Endi buni qanday qilib bu yerdan olish mumkin deydigan bo'lsak, bu yerdan siz buni children deb olishingiz mumkin bo'ladi. Mana children chiqdi. Agar siz children ni render qilmoqchi bo'lsangiz, shunchaki buni mana shunday shaklda yozib qo'ying. Shunda bu render bo'ladi. Mana, menda hozir funksiya chaqirilmadi. Xuddi shunday tartibda render bo'ladi. Ya'ni siz menu ichiga yozilgan yozuvni ham, atributni ham ola olasiz. Mana shu narsa komponent. Komponent biz saytni hamma qismini komponentlarga bo'lib o'ramiz va shunday qilib yig'ib olamiz. Shunday qiladigan bo'lsak, bizda ortiqcha muammo bo'lmaydi. Xo'p, endi saytimiz ancha tartibli bo'lishi uchun source degan papka ochaman va main deb uni ichiga olib o'taman. Va bu yerda ham source'ni ichidagi main deb qo'yaman. Bundan tartibli bo'lishi uchun buni app deb nomlab olaman. Va bu yerda ham buni app deb nomlab olaman. Xo'p, endi tayyor bo'lib oldi. Main o'zi divga render bo'lyapti va fragmentni fragment uni o'rab turibdi. Second kerak bo'lmayapti. Komponentni shunday qilib yasab oldik. Xo'p, endi bu yerda h1 dedim va test yozdim. Xo'p, hammasi yaxshi ishlayapti, komponentimiz yaxshi ishlayapti. React bo'yicha o'zining sayti bo'yicha davom etamiz. Elementlarni render qilishni tushunib oldik, qanday render bo'lishini. Bizdagi render funksiyasi mana bu main da render qilyapti. Main bo'lsa returnda bu elementlarni render qilib beryapti. Xo'p. Komponentlar mavzusini tushunib oldik. Mana komponentlar qanday bo'lishi, katta harf bilan boshlanishi, ichiga qanday atribut kiritilishi va atributni olishi, buni barchasini ko'rdik. Xo'p. Mana o'zi aytib qo'ygan, doimo katta harf bilan boshlagan. Shunda biz buni taglar va komponentlarni orasini ajratib olamiz degan. Komponentlarni bunday chaqirish mumkinligini sizga ko'rsatib berdim. Xo'p. Propdan ma'lumot olib kelish. Bu saytda berilgan komponentga oid barcha narsani ko'rib ketdik va albatta biz bu bilan keyingi darsimizda chuqurroq tanishamiz. Barchaga omad, keyingi darslarda ko'rishguncha.